birinchi moy qishlog'idan familiyachi Ro'ziyev Mishaboy Rizoyevich. Qani qadola bo'lsin. Qizil olma taqdim etadi. Ha, Misha. Qizil olma taqdim etadi. Ah mama jon dolya varaskaya. Ah mama jon dolya dolya varaskaya. Yoshligimda o'ynab kulib yurardim. Qizlarni ham quchoqlashib yurardim. Ah mama jon dolya varaskaya. Ah mama jon dolya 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 varaskaya. Yotar joyim to'rt tomonli devoldan. Devol emas qalin qalin betondan. Ah mama jon dolya varaskaya. Ah mama jon dolya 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 varaskaya. Yemmaladiz.